Assalomu alaykum, hurmatli gruppamiz a'zolari, kanalimiz obunachilari, sunnat ishqibozlari, akalar, dehqon akalarimiz uchun yangi videolarimizni tayyorlashni boshladik, akalar. Xo'p, tok yo'q joylar uchun mo'ljallangan 200 talik сеялка li so'slarimiz оптом narxlarda Marg'ilondagi agrotexnikalar do'konimizga yetib kelgan. Video davomida shular обзор ini qilib, narxi bilan ma'lumotini berib, tanishtirib, tushuntirib o'tib ketamiz, akalar. Hozirroq bittadan like bosib, kommentariyaga o'tib, omad so'zini yozib keladigan obunachilarimizga narx-navolarni aksiyadagi, chegirmadagi narxda qilib beramiz. Оптом oluvchilarga оптом narxida chiroyli narxlarda chiqarib beramiz. Biz сеялка li motorimizni ma'lumotini boshladik. Xohlasanglar, akalar, buni насос, xohlasanglar, akalar, mini traktorlarimiz uchun motor qilib ham ishlatishlik mumkin. Mana motorlarni ko'rishlaring mumkin. 11 15 motor, ot kuchi 18 talik motor, вес i 165 180 kilogramm chiqadi. Воздух lari масляный, yarim xil avtol quyib ishlatadigan bo'lsanglar, sizlarga juda ham uzoq xizmat qilib beradi. Oldi tomoniga 12 litr сеялка sig'imiga ega, bitta to'ldirib olsanglar ham bemalol 24 soat xizmatlarni qilib beradi, akalar. Orqa tomoniga suv quyiladi, suv охлаждение, aylanib turish uchun mo'ljallangan, akalar. Starterli, xohlasanglar, akalar, akkumulyator qo'yib turib, starterga ham ручной aylantirib ham заводить qilib yurishlaring mumkin. Motor qismiga yog' quyilinadi, 1,5 litr yog' eltinadi, akalar. Yog'ini bir oyda bir marta almashtirib turish kerak. Xitoy mahsuloti bo'ladi, akalar. Ko'pchilik akalarimiz bu motorni ko'rganda, akalar, ko'pchilik akalarimiz bilishadi, ishlatishgan, sifatini ham juda yaxshi bilishadi. Remen shkiflari ham juda ham katta holatda bo'ladi. Oldi tomonida buni pompalari bo'ladi. Pompalarni alohida sotib olsanglar ham bo'ladi. Komplektda pompa bo'lmaydi, akalar. Hozir biz motorni o'zini chiqardik. Xohlasanglar 150 talikda, xohlasanglar 200 talikda bemalol pompada suv tashlab berish uchun mo'ljallangan. 200 talik pompada soatiga, akalar, 450 tonnaga suv tashlash uchun mo'ljallangan. 1 yildan garantiyalarni beramiz. Xohlasanglar, akalar, aytganimdek, mini traktorlarimiz uchun tayyor целиком motor qilib ham ishlatsalar ham bo'laveradi. Aytganimdek, garantiyalari bor. Narxi ukam qiziq degan akalarimiz uchun narxi 550 dollar. Pompasi bilan komplekt olaman desalar, akalar, 750 dollarga komplekt holatda chiqadi. Доставка lar kelishilgan holatda bor. Pastda nomerlar qoldirib ketyapman. Pastdagi nomerlarga aloqaga chiqadigan bo'lsalaring, akalar, оптом narxlarda yetkazib beramiz. 10 ta, 15 ta, 20 ta oladigan akalarimiz uchun narxini chiroyli narxlarda qilib beramiz. Bloklari kattasidan, aytganimdek, bu сеялка li, soatiga нагрузка laringga qarab turib, потолок i 1 litrgacha расход qilib beradi. Shunaqangi Andijonga насос qidirib yurgan tanishlarga jo'natib qo'ysanglar, akalar, biz topish anchagina oson bo'ladi. Ishlash videolarini kanalimizga joylaganmiz. O'tib bemalol ko'rishlaring mumkin. Videomiz yoqqan bo'lsa, manfaatli bo'lgan bo'lsa, like tugmachasini bosib qo'yishni unutmaysizlar, obunachilar.